Kelyapti, turing, kelin kelyapti. Uncha vohma qilasiz, oyijon, kim kelyapti? Sizni ammingiz, meni qaynopam kelyapti. Ya, ayam yurak qonga to'layapti, чё-то uyga ammam kelyapti. Tez uylarni yig'ishtirib, taptay naqtay qilib tashlang. Uylar toza bo'lmasa, meni haydab yuboraman. Ya не только sizda, kerak bo'lsa meni ham haydab yuboradi. Zing'oy. Teklan, Raslan, Erkin. Ha, kelinjonni qaynonasi hammani jonini amma oli ekanda. Dadasi, erkak kishisiz-ku, opangizga biror narsa deng. Ya opang'iz, opang'iz deyaverma. O'zi opam ko'rgandan beri oyog'im ishlamay qoldi. Choy. Hozir deb kelaman, ammajon. Давно damlab kelyapman, opajon. Hozir yelkalaringizni ham massaj qilib qo'yaman, opajon. O, ammajonim, kecha kelmangizda ayam dadamga shunday gap qaytardi. Ha, kelin, чё-то дух ingiz o'sib qoldimi? Ha, yo'q ey bolam, u prank edi-yu. Voy opajon, kechiring, boshqa qaytarilmaydi, opajon, kechirib qoling. Ha, kelin, sirqovlamay ovqatga ham qarang, sigirlarni ham sog'ib qo'ying. Voy, xo'p bo'ladi, oyijon. Ha, kelin, sizni shoxingiz bormi? Xo'p bo'ladi, opajon. Alo, nima? Voy, o'lmasam hozir boraman. Voy opajon, yaxshi yetib oling, yaxshi boring. Voy, oyijon, ammajon, yumshoqqina ayol ekan, muncha qo'rqasiz. Voy, bilmadim, har safar shu qaynopam kelsa, qaynonam tirilib kelganday bo'laveradi. Voy, nima shoshib ketdi o'zi? Ha, ammamning qaynopasi kelyapti ekan, uylarni tozalagan ketdi. Amma keldi, hamma keldi degan shu bo'lsa kerakda. Xo'sh, ammam kelyapti.